Alaykum, hurmatli hamqishloqlar. Mana bugun Qurbon hayit bayrami bilan hammalaringni tabriklaymiz. Mana xayriya qilgan, shu xayriyaga qatnashgan, shuni организовать qilgan odamlarga hammalariga rahmat. Yanagi yil mana shu vaqtlarga ham hammalari sog' salomat bo'lib, bir berganlari ming bo'lsin iloyim. Hammalarini Alloh o'zi dargohida qabul qilsin. Rahmat. Ahajonga ham rahmat, mana shuni tashkil qilganiga katta rahmat. O'sha Rossiyada yurgan ukalarimiz, akalarimiz, inilarimiz, singillarimiz, hammalariga rahmat. Iloyim tan jonlari sog' salomat bo'lsin. Hayit bayramlaring bilan hammalaringni tabriklaymiz. Ertaga mana Idi Qurbon, bugun Arafa, xudo xohlasa. Mana shu xayriyani tashkil qilibsizlar, rahmat. Musofirchilik qiyin. Hammalaringga omadlaringni bersin. Ahvollaringni tinch bo'lgan, Xudo barakasini bersin. Yana shu muborak kunlarga hammamizni Xudo nasib qilsin. Mana bu yerda bor ro'yxat, mana olib kelgan ro'yxatini shularga tarqatamiz. Savobi hammalarimizga. Rahmat. Rahmat. Beruniy.net. Hatto zo'rida o'sha. Davronboy! Voy, Davronboy! Davronboy! Assalomu alaykum. Olib kelinglarchi. Burunchini ham olib keling. Bo'ldi, hamma yo'q. Mana buni duo qilib, yenglari o'sha Rossiyadagilarga hammasini duo qilib qo'yinglar. Bo'ptimi, kelin? Alaykum assalom. Rahmat, ana shimoyam. Davron. Mana Ahadjonni, Rossiyadagilarni hammasini duo qilib yenglar. Ha, bolalarni vaqt o'qiladi. Safardagi bolalarimiz hammasini ko'rib shuni vaqt. Ha, bacha safarlarga olib so'ngan ular. Hammasini duo qilib. Ha, duo qila. Mayli, xo'p. Rahmat. Xudo. Ha, hayit bayramingiz bilan. Siz yaxshimi? Ha, bir xayriyat. Tandiqqa turmayman, turmayman, kelinglar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kelinglar, hammalarga bayramlaring bilan. Rossiyadagilarni duo qilib, Iloyimgina manga bir bersa, ularga Alloh ming bersin, tani jonlari sog' bo'lsin, ishlarini omadini bersin. Turpog'i sog' bo'lsin, oltin boshi omon bo'lsin, yurgan yo'li yo'l bo'lsin, kissasida hamisha pul bo'lsin. Kasbi koriga, xonadoniga, puliga, umri joniga, rizqiga Alloh baraka bersin. Allohu akbar, rahmat. Niyatiga yetsin. Rahmat. Sulaymonniki bet bilan Yopadiki. Do'ning narsalarni ko'rsangiz o'rningiz keladi. yo'qnikida yashaydimi u? Ha. Mayli. Obeddan qaytarib ol, Muzaffar. Qancha yil haydasizlar? Yo, siz mana bunda haydab, bunda gapirib. Yaqinda o'tdim, o'tsam dom ko'taryapti. Rahmat. Nochorlarga Shunga yozuvdim. Hamma yaxshimi? Ochilib bo'lgandan keyin ochiladi-da. Yopilib yo'q, ochilib. Bu Rossiyadan xayriya ehson bir duo qilib qo'yasan Rossiyadagilarga. Assalomu alaykum. Bo'ptimi? Opa, yaxshimisiz? Ani bitta duo qilingchi, bu yoqqa qarab bir kameraga qarab. Allohu akbar. Bo'pti, yaxshi. Buni mana buni sotyapsizmi? Ochilib. Ha, bugun tugib keling. Olaylik kim bormi tepada? Kim? Kim? Hozir. Urushga boraylik. Polni qolgan tepaki. Ha, gaz benzin oldu. Benzinler rasvo chiqib ketiyor. 95 kursdan ham charlaydi. Bu 2007mi? Ha, 7. Tonirovkasi nechi bo'ladi? Pollimi? 5000. 5000 ga Suv ketdi-ku. Assalomu alaykum Odi. Yaxshimisiz? Xudo o'zi mana zaps qilaver. Asfaltlarni qurib tugatsak, navbatdan shu ichimlik suvi mana hozir sotib olisham endi Xudoga shukur. Qishloqqa bir ichimlik suv chiqaramiz. Nima qilib shuni harakati hozir Qabristonda nima deb aytdik biz ham. Tinchlik bo'lsa Ha. Bittasi nimasi bor yana? Mana shu yerdan olib ketardim mana. Gardandan osgan odamlar bor. Bu xo'rozni duo qiladi degan so'zlar. Haydavringlar. Men o'zi oldinga olaman, tushib olsinmi? Qancha gapiradi? Omonlar. Olib kirib qo'ygan narsani ham olib. Ha, bo'ldi. Yo'q, ochilib olibki. Ha, hozir Arabiyatga, Arabiyatga. Baba, mana buni beraylik. Buni beraylik Tag'olikka. Cho'takka. Hech kim yo'qmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Ega. Nima qilmaydi? U aytdi, Rashida ballakon yeb. Ha, ustiga qo'yma. Shakar olasan keraklar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Mavzu aka, yaxshimisiz? Yaxshimi? Qalaysiz? Eson omon. Hayit bayramingiz bilan. O'zingiz yaxshimi? Yaxshimisiz, bardamisiz? Qutlug' bo'lsin. Ulug' bo'lsin endi bayramlar. Ha, yordam ballarni. Mana bu ballarni nimasidan yordam, Rossiyadagilardan. Duo qilib yenglar. Allohu akbar. Mayli. Salomat bo'ling. Diqqat bo'lmang. Chirgin ko'z chiqma uradi deydi-ku, shundan-da. Abror ham ko'chasida o'qlarni Nima bo'lib ketdi? Резиновый полицейский. Ko'rdingizmi? O'tgan kun uydan chaqirsa turdi, qo'yibdimi? 500 somonni olibdi, bir dushanbada olib ketdi Nazijon shuni. Ularni puli qoldida. Ha, ha. O'sha unday qilib shu znaklarni qo'yamiz deb. Ko'chada Bu yerda nimadirlarni nimada? Xatirli nima edi bu yerda ko'chani oti? Navobod. Nurafshon. Nurafshon. Hech kim chiqmaydi. Pikap olib yo'ldan olib kelibdi-ku. Ko'chada qo'yganmi? Yo, nimaniki, Mishka akani shekilli. Toyota bu ham. Tacoma. Aka, Aventislar qanaqa mashina? Avensis? Aventis borku hayotda. Легковушка simi yo Corollasi? Universal. Karavanlarimi? Ha. Yaxshi, mana yana o'shanda olmoqchi. Ha, u nimanikidan, Mahliyonikidan olmoqchi. Ya bo'lmaydi u. Bo'lmaydi. O'z turlari borda shular. Alo. Pasportini, tojik pasportini olib, to'g'ri 5-kamerga borib Otajonga. Biz hozir ishimiz ko'proqda. Ochileva. Mefrofdagi maydonda samba oldi. Assalomu alaykum. Ya oğlum uyqu mu oğlum? Ana afan. İyi olma. Ne mi dona? Başka qo'y. Yerga qo'y yerga. Apa gücü obra. Ha? Voy zandolayotgan ekansan. Buni duo qilib yenglar bo'ptimi? Ha? Ha. Bo'ptimi? Mani tanidingmi? Ha. Ko'chada ko'p daydiman dedi. Ko'chada ko'p daydiman. Ko'pchilik Doktor o'zlari qo'rqyapti. O'yladi. Ana qilishyapti. Bajon yaxshimi? Hammalar yuribmi? Voy! Qani hech kim yo'qmi? Qo'loq shaharda ekan. Sayda! O Sayda! Maydon qo'yapti, maydon. Ha, yaxshimisiz? Sayda! Qanisan? Sen yaxshimi? Qo'loq shaharda. Rahmat o'zlaringga. Nima sizlarga nevarangga o'sha. Yeter falan yo'lda. O'zing yaxshimi? Ertaga kelaman. Rahmat. Mayli, bitta duo qilib qo'yasan Rossiyadagilarga, ha? Mayli. Qachon? Hozir duo qilaver. Agar tani joni sog' bo'lsin, topganlarga Xudo baraka bersin. Allohu akbar. Xo'ja qo'pol. Ha, shuni 65 ga oldim dedim ben. Muzaffar hoca. 700 TL. 700 olgan. Şimdi 700 ming oldu yani. 37 ming oldu. Bu ham zo'r narsa-yu, taksiga nima arqa saqovlik qiladi. Bizni olayotgan haqida hamma tarafni o'ylab olamiz-ku. Lekin zo'r 1.8 metr. Faqat rol berkitgan deb qo'yadi. Pastga qo'ya olamiz. Nasib olsa qo'yinglar. Kuchuk nima qilmaydimikan? Aytga ketdi o'zi. Yaxshimisiz? Ota olib qo'ying, berib qo'yasiz. Uyda bo'lmasa eshik qalsin to'g'ri. Mayli opa. Xo'p. Rahmat, baraka topsin. Mayli, endi bularga Jamoa chortona bo'linglar, yo, mana yo. Bular nonushta ham qilgan yo'q. Mana hozir o'rga edim oltida. Uni kimni ko'chasida edi? Ana shu yerdan tushamizmi? Abdurasulnikidan tushamizda. Abdurasulni ko'chasidan tushamiz. Xotamboyniki. Shu prezidentga keladimi, shu uylar chiqadi-ku, Xotamboy ham devorni qo'yoldi ya. Sekin tushib. Nerede turman? O, yani. Yo'q, bu yo'q. Yo'q. Ha, keling, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Aytlaring qulluq bo'lsin. O'zlaring yaxshimi? Hech rahmat. Bu bitta duo qilib qo'yasiz. Rossiyadan pul tashlabdi. Ana shu sizlarga yaxshi qilib duo qilib, ha? Qarang, qulluq. Rossiyadagilarga baraka qilib, Xudo bersin, ularga manga berib qo'yinglarga mening bersin, hamisha xursandchilik, tinchlik bersin. Ularni ko'paysin, hamisha Doimo sog' salomat bo'lsin, Allohu akbar. Rahmat, o'ya, mayli. Sog' bo'lib, salomat Xo'p. Allohu akbar. Mayli. Xo'p. Ha, usta? Mana bu yerga payla ketdi. Hali ko'z. Tepada-ku. Shuncha signal beramiz, Avaz gapirganda, Avaz gapirgan. Yo'limni to'sdi u yoq. Yo'lni bekorga to'smagan u. Avaz gapirgan. Yoshmi? Shuncha Islomboy signal bersa qarangizlarda. Assalomu alaykum. Katta rahmat, yordamlar baraka topinglar. Sizlar yaxshimisizlar? Tilovatni duo qilasizmi? Rahmat. Va, duo qo'ying. Alaykum. Xola yaxshimisiz? Hayit bayramingiz qutlug' bo'lsin, yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? O'zlaring Mana bular yevaralaringizga, mana bu sho'rqondagi yevaralaringizga. Yoshlang o'g'lim, yoshlang. Ha. Bir duo qilib yeysizlar. Kimlar aka? Mayli, mayli, bemalol. Bitta duo qilib qo'ying, xola. Yaxshimisiz? Faxriddin nevarasimi? Ha, Yodgorjon. Yodgorjon. Qaniysa ham, xotirjam, tinchlik bersin. Qani jonlaring sog' bo'lsin, barlaringga bosh bo'linglar. O'nib o'singlar, ko'plarda qatorda Xudo har doim yo'llardan Xudo panohida saqlasin. Anaqalarni berganlarni qani joni sog' bo'lsin, boshi ko'zi og'rimasin, ota-onalariga, bolalariga hamroh bo'lsin. Allohu akbar. Katta rahmat. Mayli, xo'p. Xo'ja aka. Xo'ja. Brigadan bo'lib keldi o'g'lim Samad. O'zi katta hajga hech kim ketgan yo'q shekilli bizdan. Bitta kecha kimni aytadi, juda katta hajga ketdi dedi. Shu kecha. Yig'di ro'yxati sizda. Ha, maniki liniya o'zi. Shuni tepadan tushsak bo'ladimi yo pastdan bo'ladimi? Assalomu alaykum. Ro'zg'or aka, mana bu nevaralaringizga. Siz yaxshimi? Hayitlar qutlug' bo'lsin. Yaxshi. Assalomu alaykum aka. Hayitlar qutlug' bo'lsin. Bir duo qilib, mana bu ikkita nevarangizga, mana shu yerdagi yerdan kelgan nevarangiz bor-ku, mana shularga yozuvdim, olib keldik. Mana Rossiyadagilarni bitta duo qiling endi. Allohu akbar. Rahmat mo'ja Yoki mana kelinni gapini o'zingga ne eshitsan ham. Go tashlab ket. Apa yaxshimisiz? Yolg'iz turamiz. Mana shu kelib, Xudo naqadar duo qiladi chiroyli qilib bolalarni. Bugun nonushta go'liga olicha bo'ldi. Chiqib oxiri baqay bo'lsin-da. Nereye kilogram avaz. Oraya bak o. Apa, uni qayerga qo'yishsin? Uni qo'ysin. Mana qo'yamiz, uni qo'yamiz. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Sog' salomat, rahmat. Assalomu alaykum apa, yaxshimisiz? Tinchmi, yaxshimisiz? Hayitlar qulluq bo'lsin. Qulluq, sizlarga ham qulluq. Qulluq, rahmat. Yaxshilarmi? Ha, yaxshi. Bu safardagi bolalarimiz tashlashgan o'sha xayriya nimasiga. Mayli, o'sha bolalar tani joni sog' bo'lsin, bolalarni orzu havasini ko'rsin, topa olsin, o'ziga ham buyursa hamma. Iloyim, Allohu akbar. Endi duo qilsin. Ha, mayli, ha, mayli. Mayli, opa, salomat bo'ling opa. Salomat bo'ling. Rahmat hammalarga. Xo'p. Ko'cha darvoza bo'ladi. Chetmi? Yo'q, mana bu yerda, ha, bu yo'q chetini. Molga joy qilyapti buni qara. Hey. Ha, bachoga ketib, mana u yoqda. Tur. Yo, yet, voy, yet chaqirma. Mana bu videolar bilan kelib ko'chani qo'shyapsan aka. Ko'chani qo'shyapsan videolar bilan. Nami shimo, durustmi? Ha, rahmat. Oya, gelosa da kayıtmi? Дом ko'ymi? Bacho Rossiya sonda samoxo. Aynan kushosh ko'rishmiga rahmat ekan. Allohu akbar. Idom borasha shu. Rahmat. Xo'p. Xo'p. Hozir qaytga endi. Shuni boramizmi? Uyga o'sha ikkitasi o'zi chiqaradi. Obres yer. Herhalde yig'ardi. Shaharda yig'ida Sayjon akanikida kim u? Qizi bor. Qizi bor, nevara bor, kelin deb. Degashadaku. Nasiblar chiqar, o'qib ichar. Inson tashlabdi deyapman xotin. Xotin inson tashlabdi. Kim? Xo'p, hozir boramiz uchastkaga. Eri sherda enasi. Birinchi pensiyami? Ha. Kuchuk tishlamaydimi? Yo'q. Ket. Rahmat. Assalomu alaykum. Siz yaxshimi? Oladi. Bir duo qilasiz. Rossiyadagilar pul tashlabdi hayit kuniga. Siz yaxshimi? Tur, tur, tur. Ey, o'yla, tur. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshilarmi? Hayitlar qutlug' bo'lsin. Salom aka. Temiz aka? Ha. Akalar yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Bolalarimiz yaxshimi? Xayriya. Bola yaxshimisizlar? Bitta duo qilasizda endi. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Duo qo'ying. Ha, cho'pni bo'lmasa ham duo qilaring shundoq ishni. Qo'lingiz toza sizni. Mani qo'lim toza-yu. Endi hozir mana unaqa mavzuga borib keldik. Mavzuga borsak, domlalar ancha nasihat qildi. Endi men be unaqa yurolmayman. Omon ham qilmayman. Yashang aka, rahmat. Qo'li yo'qsiz tortmayman ham. Sovunlab yuvib, toza qilib kir tozaman. Har traktor haydangda aka. Bismillahirrahmanirrahim. Shukrona masalasi siylik amalga bo'lsin. Nima niyatlarimiz bo'lsa, Allohim o'zi niyatlarimizga yetkazsin iloyim. Shu safarga chiqqanlarga ham safarlari bexatar bo'lsin. Osona oldirmasin, bosh ko'zi olmasin. Musofir shaharda yuribdi, yaratganni o'zi panohida asrasin. Ana shu kishilar pulga to'lib yursin. Topkalarini ana shu xonadonlarda to'yxona, mulozxona bo'lsin. Tiylik amoli xursandchilik bo'lsin. Shu qilgan mehnatlarini rohatini ko'rsin. Bola chaqalariga bosh bo'lib yursin. Topkalarini hamisha yaxshi kunlarga Allohim o'zi munosib ko'rsin. Ishlarini hamisha o'ngidan kelsin iloyim. Nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Allohu akbar. Hammalarga ham shukur. Ha, bular. Ha, biz xizmatda. O'tadi. Qayta qo'yamiz. Apa yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Alloh o'zingizniki ham bitta duo qilib qo'ying endi. Rossiyadagilarni. Omadlaringni bersin, bizga bergan bo'lsangiz sizlarga Xudo bersin, barlaringga borib qo'yinglar. Orzu havasini ko'ringlar. Hamisha tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar. Rahmat. Mayli, apa, xo'p, mayli. Opa yaxshimisiz? O'zingizsiz? Yaxshimisiz? Yaxshimi? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Hamma yaxshimi? Alloh qulluq rahmat opa sizga ham. Rahmat ko'rdim, baraka topinglar. Xo'p, salomat bo'ling. Ha, yaxshimisizlar do'stim, tinchmi? O'zing yaxshimi odam? Salomar yetdami? Ha, mana porsiya nima? Yo'q, qizi. Hamsizligingizni qizi bu yer. Ha, shu qaraydi bu yer. Nimaga? Sarxonga shu qaraydi. Ha, hech buvasini o'ziga o'xshatdi. Bu hamsizni. Buvam yaxshilarmi? So'rab qo'ysam ularni, bo'ptimi? Xayrlarni qulluq bo'lsin, mana. Duo qilib, mana shu Sharxonga bu. Ha, hamma hozirmidi? Ha, vodavoz suv olib kelgan. Bir kan suv olib ketdi-yu. Aka hozir portga chiqyapti, chiqib olsin. Bizni o'nglarda yotibdi hamma. Qalaysiz? Yaxshimi? Mana o'rmon chaqiri. Ha, jiyalar keng. Maykani keng. Hozir videoga maykani keng. To'p kelibsizlar-ku. Ha, keldi bu. To'y hadimay. Yaxshimisan do'stim? Yaxshimi? Assalomu alaykum. Ha, qo'yin. Toshkentda videoga chiqqan bu. Siz yaxshimisiz? Do'stim aka, assalomu alaykum. Yaxshimi aka do'stim, mana kimsiz? Bayramlar bilan. Rahmat. Yoki video tushaylik. Kelganiga alhamdulillah, hamma salomat bo'lsin. Yaxshi yomon salomat bo'lsin, Rossiyadagilar salomat bo'lsin. Ah, oilalarim salomat bo'lsin, Dilorim o'sha yerda turib, o'sha ham salomat bo'lsin. Valloh, rahmat. Yasha. Rahmat aka. Ruhimiz mollarimizni safardagilar nima qilishibdi? Tashlashibdi. Sizga rahmat. Avvalo Alloh sizni umringizni uzoq bo'lsin. Ballarimiz duo qilaveradi safardagilarimiz. Ishlatib mana ishga o'rgatdingiz, mana o'zingiz mana amsal yuribsiz. Ming Alloh alhamdulillah shukr hisobjon. Bo'pti aka, salomat bo'linglar. Mayli, xayrlaringiz qulluq bo'lsin. Rahmat. Dilshod? Qachon? Mashina mashina ekan. Haydak, haydak. Oya nasi tinchmi? Uyda o'rasan, shu do'stmi? Xotin nozmi? Akam do'stim telefon qilasizlarmi? Ha? Mana voy. Duo kara xuriton. Rossiyanga hoya. Ha, yaxshi xayrlar qutlug' bo'lsin olamga. Yaxshi. Hammaga yaxshiliklar, yaxshilik, o'zlari yaxshilik. Rahmat. Yaxshiliklar, yaxshi, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Ishlamaydimi? Yo'q, ishlamaydi. To'rt. Aka, o'zingiz yaxshimisiz? Yo'q, o'zim hayit. Qutlug' rahmat o'zingizga ham. Qutlug' sizning hamma yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. To'rt. Ha, boshqa yaxshi. Ol, shunga. To'rt. Siz yaxshimi? Mayli, bitta duo qilib qo'yasizlar, baxshimi o'sha Rossiyadagilarga. Rossiyaga duo qilsa baxshimi? Bolalarimiz Ha. Shaqida yuribdi, hech kimni bolasini ayolga chiqarmasin, hech kimni ota-onalarga farzand o'g'li ko'rsatmasin. Bu yorug' dunyoda iloyim manga yuzta yerdan bo'lsa ularga mingni bersin, tumanni bersin, sizlarga ham tani jonlaring sog' bo'lsin iloyim. Rahmat. Hammalaringga hayitlaring bilan tabriklayman. Mayli, rahmat. Ishlamaydimi? Kuchuk ishlamaydimi? Mana kuchuk. Ha, shu oyog'imga qo'yganlar, u polkaq ustiga. O'g'lani. Yaxshimisizlar, durustmi? Ha, yaxshimisizlar, durustmi? Adam yaxshimi? Kiraveraymi patinka bilan? Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Durustmisiz? O'zingiz yaxshimi? Xayrlaringiz qutlug' bo'lsin. Eson durustmi? Yig'lamang, yig'lamang. Duo qilavering, yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa, yana ancha yaxshi, yana. Xudo xohlasa. Turli maslahatlar oldim. Opa, diqqat bo'lmang, duo qiling bolalarimizni. Ham kerakli bo'ldi, juda ham foydali bo'ldi. Yig'lamang, opa, Xudo xohlasa yaxshi bo'lasiz. Xayringiz qutlug' bo'lsin. Rahmat aka. Mayli, xayrlar qutlug' bo'lsin. Olib qo'yib, o'sha tinchasizlar, bolalarimiz jo'natdilar senlar. Shuni sekin taqatyapmiz hammaga. Xo'p. Mayli. Bunda og'zini yaxshi qo'ymaysan qattiq. Mana mishiq. Ha, qo'y. O'tkazib akasi. Ha, qo'yish kerak. Qo'ying. Boshqa qo'yinglar. Qaropa. Sizlar qilsangizlar, Shuni hayda. Nima qo'ylaydi bu? Ola yaxshimisiz, durustmisiz, desam durustmi? Ha. Rossiyskiy shokoladni yoki to'lqin, mana rossiyskiy shokolad. Keldim man. Malades. Rossiyskiga ishga bordim hozir. Hojibek. Amerikaga. Ha, gap yo'q, malades. Sulton opa chiqing teparoqqa. Men ko'ringiz ishingiz o'zingizga. Uyingizga nur yoqilsin. Dasturxonaga ko'rgan o'tkazilsin. Yana bolalar, bolalar, yovri do'stlar, katta kichiklar hammasi xursandchilik ko'rsin. Shu hayitga yetib keldilaring, yanaga hayitga yetib oldilar. Rossiyadagilar duo qiling xolos. Shu bolalarimiz tashlabdan shularga ham nomidan hammasini duo qiling, bosh ko'zini. Rossiyadagilarni. Safari bexato bo'lsin. Iloyim. Yaxshiga yozasiz, yomonga uzasiz. O'qini hunar bo'lsin. Topganini to'yga. Iloyim, iloyim. Manda 99ga kirib yuribman. Allohu akbar. Bir kammi xola? Bittami? Bitta qoldimi? Keyin to'y. Avgustda to'y. Yana xudo xohlasa yanaga 100 to'y. Bu yerda chiroyli qilib to'y qilamiz xudo xohlasa. Xo'p, sog' Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Duo qilib yeb o'tiring. O bular akbar, mayli. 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 Salomat bo'l xola. Kelamiz. Kelyapti. 100ga kelsan bu videochi ham bepul. Asli to'y qilamiz xudo xohlasa. Ochilxonda yo'q emas. Nima? Ko'zlari nima bo'lgan, operatsiya bo'lgan. Assalomu alaykum. Qani kim bu? Chaqir, degasini chaqir. Ochilxon yaxshi usta. Qo'y, ham yer. Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi. Yo'q, bitta duo qilsangiz. Mayli, chiqib, olib kel, o'zim duo qilsin, ko'rsin mana. Operatsiyaga boribsiz mana. Ko'zi yaxshi bo'libdimi? Sekin ehtiyot qil, shoshilmasdan. Yo'q. Buniki yo'q. Ayolga beramiz. Keldik, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'ja, yaxshimisan, durustmisan? Keyin assalomu alaykum. Yaxshi turibsan? Haylaring muborak bo'lsin. Yaxshi turibsan, yaxshimi? Avvalan Assalomu alaykum. Boy, kel, balam so'rashay. Yaxshimisan, durustmi? Yaxshimi? Tanidingmi? Ha? Ha, ana. Ovozingizdan O'tiring. O'tiring, Tilova. Qani bitta duo qiling-chi. Duo qilasan, Xo'ja, badanni rasidan Solmay qo'y, o'tiring. Shashibdi. Mana kamerasini ko'pdan ko'rasizlar. Yo'q. Yo'q, bemalol. Ular o'tirsin. Ha, o'tiramiz. Duo qilib Qalbimizda niyatimizni bilib, Zotdan ya Rabbil alamin, o'zing bitmas tuganmas xazinangdan barakot ber. O'zing rozi bo'ladigan ishlarda baquvvat bardavom qil. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar bi rahmatika ya Allohu akbar. Salomat bo'linglar. Rahmat. Salomat bo'linglar. Xo'p, mayli. Xo'p, mayli. Xo'p. Ha, yaxshimi? Og'irma. O'zing yaxshimi? Hayır. Qanisan? Qaytasan? Kimni nevarasi? Ballamni duo qilasiz. Safardagilar nima qilib beraverishdi? Mana uni yog'i nima qiladi? Hammalariga rahmat, rahmat. Xudo baraka bersin. Hayitingiz qutlug' bo'lsin, aka. Ha, rahmat. Bo'pti, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, O'jona. Sizlarni ham Rossiyachilar ko'rmay agar kishi bosh bo'lib vatan yig'ib ishni ko'rsatsa, tashkilga xolos. Alojon ketdi. Alaykum assalom. O Nurxola. Assalomu alaykum, yaxshimisiz bola? Ha, kamdan qo'ng'ish bo'ldi, shundoq kelgandi bola. Ki avval tushungan bo'ldi. Ha, Yaxshimisizlar? Rahmat, o'zingiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka qo'y opa. Yusuf opa. Kechirim o'tiribsizmi? Ana shu o'tirishlari, mukamlar ber. Juda mazalari bo'lgan. Bolalar duo qilsin, Rossiyadagi bolalarimiz jo'natishibdi. O'shanga nima qilib xayr ehson qilib, haqiqatan nima qilyapmiz. Duo qiling buva. Amin. Boshlaringda toshdan qilsin, martabalaringda ulug' qilsin, tani jonlaring hamisha sog' bo'lsin. Safardagilarga duo qilinglar. Mayli. Xo'p, salomat bo'linglar. Mayli, rahmat. Voy, odamlar baquvvat. Bizga go'sht ber, bizga bizni naqd beradi. Ha, sher. O. Ha, Muhammad aka, bu sabiyani buni. Barmalar. İslami, bu İslami. Kata gapirman İslami. Şu kafirdi bo'lsa. Ha, bundan bo'lsa. Voy, bundan. Mana ko'ra bu kimni o'ldiribdi? Birinchi yerga kelib duoni olib ketish kerak. Uzoq ketish. Birinchiga qo'yiladi-da. Birinchiga qo'yiladi. Hammasi yaxshi. Mana. Bor. Assalomu alaykum. Ana bobom qanlar? Assalomu alaykum. Sizlar. Bak, kelin buni. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? O, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hayitlar qulluq bo'lsin. Iloyim sizlarni yoshlariga kiraylik. Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Men Mirzaabdulla o'g'liman. O, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz tuzukmi? Salomatmi? Oka, yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Iloyim. Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimi? Qulluq o'zlaringni qulluq hayitlaring. Kenglar, o'tiringlar. Yo'q, Alloh. O'chirib qo'ying. Ha, bobo, qani? Hammamizga tinchlik, sihat, xotiramligini bersin. Keragi yamaga shu vaqtda chog'lishamiz biz. Allohu akbar. Rahmat, salomat bo'ling. O'zlaring yaxshimi? O'tiribsizlarmi? Hayitlaring qulluq bo'lsin. Hayitda tabriklab ketaylik deb keldik. Bir yo'qlab ketaylik, tabriklar deb keldik-da. Yashanglar, iloyim baraka toping. Bo'lmasam charchab. Yetti choy ichinglar. Mayli, yo'q. Boraydigan joy ko'p. Hammalaring tanayollaring sog' bo'lsin, umrlaring uzun bo'lsin, rizqlaring baland bo'lsin. Ko'ngillarida qancha yaxshi niyatlar bo'lsa, Allohni o'zi. Allohu akbar, salomat bo'ling. Xo'p, xo'p. Yo'q, men bo'g'imga keldim. Hozir boraman, endi boraman. Bitta so'zim qilib. Mayli, keyinroq chiqaman. Kecha.